Hammaga assalomu alaykum avto prestij obunachilari. Bugungi obzorimizda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomobilim Mazda EZ60 bo'ladi. Bu avtomobilimiz sedan avtomobili bo'lib, rangiga keladigan bo'lsak, qizil rasvetka. Mazda'ning o'zining brendoviy rasvetkasi R19 diskalik hamda shinalariga keladigan bo'lsak, Michelin shinalar taqilgan, bezramishli oynali bo'ladi. Bu avtomobilimiz eshiklari, ichki salon qismi jigarrang, такой необычный rasvetka, o'ziga juda ham yarashadigan rangdan foydalanilgan. O'zining katta monitorlari bo'ladi. Беспроводная зарядка, подлокотник, подстаканниклari bor. Также bu avtomobilimizda head-up displeylari bo'ladi. O'zini parktronikalari, слепой zona hamda обогрев боковой zerkal hamma narsalarga bor. Panorama tomli. Do'stlar, agar ushbu avtomobil kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi. Ushbu avtomobillar masalan dizayn bilan yoki ko'rinishi jihatidan masalan Leap Motor C01 larga masalan bemalol taqqoslasa bo'ladi. Также masalan Leap Motor olib mana shu Yandex qilaman deganlar uchun uchun mana yaxshi narxga, o'sha Leap Motor narxiga, o'sha ощущение, o'sha komfort beradigan avtomobil Mazda EZ6 bo'ladi. Do'stlar, agar ushbu avtomobildan kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ushbu avtomobilimizdan boshqa rasvetka, boshqa ranglardan ham bor, oqlari ham qora rangi.